Advokatsiz ham hal qilish mumkin. Ishlaganman, ammo oyligimni ola olmayapman. Pensiyamni ola olmayman. Aka-ukalarim bilan mol-mulkni bo'lisha olmayapmiz. Hujjatlarni to'g'rilolmayapman. Siz huquqlaringizni aniq bilasizmi? Yo'q. O'zingiz bilmaysiz. Advokat esa qimmatmi? Qimmat. Unda bu videoni ko'ring. Bepul yuridik yordam bor. Ha, mutlaqo tekinga. 200 dan ortiq talabalar, professor, o'qituvchilar, yillik 3000 dan ortiq murojaatlar va mamnun fuqarolar. Dushanbadan jumaga qadar 10:00 dan 15:00 ga qadar qabul. Bu shunchaki gap emas. Talabalar sizga yordam beradi, mutaxassislar esa nazorat qiladi. Xavotir olmang. Siz ishonchli joydasiz. Chunki siz 26 yillik tajribaga ega yuridik klinikadasiz. Keling, qo'ng'iroq qiling yoki Telegram orqali yozing. Barchasi birdek ishonchli va tekin. Kecha muammo bor edi, bugun esa yechim bor. Ha aytgancha, bilgan odam doim yutadi. Shunday ekan, do'stlaringizga ham bu videoni yuborib qo'ying.